Assalomu alaykum aziz YouTube ishqibozlari va kanalimiz obunachilari. Mana ko'pchilik kommentariyaga yozgan edi, temir narxlarini ko'rsating deb. Mana bugun biz sizlarga Buxoro viloyati Jondor tumanining masla zavodi yonidan akamiz Murodbek restoranining yonidan temir armatura profil narxlarini chiqarib boramiz. Sizlar bilan oldindan kelishib olaylik. Sizlar bizlarning videomizga bitta like bosasiz, biz sizlarga yaxshi-yaxshi videolarni chiqarib boramiz. O'z fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldirishlaringiz mumkin. Marhamat, biz videolarni boshladik. Endi nasib bo'lsa, xudo xohlasa boshladik. Profil narxlardan aytib o'ring akajon. Rab, 6 ga 4 profillari qalinligi 1.7. Birinchisi. Aha. 35 ming so'm. 35 ming so'm. İkinci profillerimiz 34 gacha tushib beramiz. 34 gacha. İkinci qatordagi profillar 4 ga 2 qalinligi 1.7 bular. Xo'sh. 21 ming so'm. 20.5 ming gacha tushib arzon qilib beramiz. Endi ikkitalik arzon va qimmati bor. Xo'sh, 8 ga 4 1.7 senkasi. Xo'sh, bu narxi 45.5 ming so'm. Endi arzon qanchalik? Profillar 5 ga 5 profil. Qalinligi bilan 1.7. 1.7 qalinligi, ha. Xo'sh, puli 35 ming so'm. 35 ming so'm. Kengilari 6 ga 4. 6 ga 4. Xo'sh. 6 ga 4. 1.3 tenga bular qalinligi. Xo'sh, 26 ming so'm. Mana bular. Xo'sh, mana bular ham 6 ga 4, bular ham shunaq. Bu 10 ga 5 qalini 2.5 tenga 72 ming so'm. Xo'sh, ana bu qatordagilar 4 ga 4 profil. Mana bu qatordagilar. Ha, 4 ga 4 profil. Xo'sh, 28 ming so'm. 28 ming so'm ekan. 5 ga 3. 5 ga 3lari. 5 ga 3 profil qalinligi bular ham 1.7. Bu ham 28 ming. 28 ming so'm. Mana bu 6 ga 8 qalinligi 2.2 tenga. 2.2. 61.5 ming so'm. 61.5 ming so'm. Mayda. 3 ga 2 1.7 tenga. 3 ga 2 profil. Xo'sh, buni narxi 16.5 ming so'm. 16.5 ming so'm. 40 turba 1.7 tenga ana bular. Ana bular. 40 turba 1.7 tenga. Xo'sh, 26 ming so'm. 26 ming so'm. Yana ham aytilgan narxlardan tushib berasiz demak. Ha, tushib arzon qilib beramiz. Ana bular 32 turba. 32. 1.5 tenga bular. 21 ming so'm. 21 ming so'm. Havozalarga aka gapingizni bo'ldim. Havozalarga qanday turbalarni tavsiya qilasiz? Turbalarga kelganda aytib o'tib ketaylik. 57 turba bor. 57 necha pul qilib beryapsiz? 57 301 mingligi bor, 41 mingligi bor. Qayerda ishlab chiqarilgan? Toshkentda. Toshkentda? Toshkent 57 ni 2 xili bor ekan demak. Mana bunisi 302 301 ming so'm, bunisi 41 ming so'm, 21 tenga. 21. Bunisi 1.7 tenga. 1.7 tenga ekan. Yana qaytib turbalarimizga 76. 76 turba 2.1 tenga. Aha. 55 ming so'm. 55 ming so'm. 3 ga 3 profil. 3 ga 3 profilimiz. 1.7 tenga bu 20 ming so'm. 20 ming so'm. Bu 6 ga 6 profil. Xo'sh, bu 2.1 tenga bu ham qalinligi 55 ming so'm. 55 ming. Bu 8 ga 4 1.5 tenga bu 41 ming so'm. Xo'sh, mana bular 40 turba, qalinligi 2.1, 33 ming. 33 ming so'm. Xo'sh, 5 ga 2.5 profillar, 1.7. 1.7. Qalinligi, xo'sh, narxi 25 ming so'm. Xo'sh, 6 ga 6 profillarni 1.7 tengasi bu. 1.7, ha? 1.7 tengasi. Xo'sh, buni narxi 43 ming so'm. 43 ming so'm. 6 ga 4. 6 ga 4. 1.8 tenga bu qalinligi. Aha. Xo'sh, 38.5 ming so'm. 38.5 ming so'm. 4 ga 2.5. 4 ga 2.5 profil qalinligi 1.2 tenga bu. 18 ming so'm. 18 ming so'm. Mana bu kattalarichi. Bular 10 ga 5 profil. 10 ga 5. Xo'sh, qalinligi 1.5 tenga. 53 ming so'm. 53 ming so'm. 53 ming. O'zi ana bular menga men profil 2.1 tenga qalinligi bularni 91 ming so'm. 91 ming. 90 dan chiqadimi? Chiqadi, ha. 90 mingdan chiqaverar ekan kelaverasizlar. Xo'sh, bular 6 ga 8. 6 ga 8.
Xo'sh, qalinligi 1.7 stenka. 1.7. 47.5 ming so'm. 47.5 ming so'mdan ekan. Bular ham shu 1.5 stenka 8 ga 4, 41 ming so'm. Ana bu 4 ga 4. Qalinligi 2 stenka buni. 2 stenka. 33 ming so'm. 33 ming so'm. Qarab qata. Bular 8 ga 8. 8 ga 8. Qalinligi 1.5 stenka bular. 55 ming so'm. 55 ming so'm demak. Bula 8 ga 6, 8 ga 6. 8 ga 6, qalinligi 1.7. 55 ming so'm bu yer. 55 ming so'm. Bula 6 ga 4. 6 ga 4 lari. Xo'sh, qalinligi buni 1.7. 1.7. 1 stenkasi 1.7. Xo'sh, 36 ming so'm. 36 ming so'm. 35'dan chiqadimi bu? Turamiz. 35 ming so'mdan ham chiqib yuradi. Mana bu yoqda hozir biz sizlarga turba narxlarini ham yoritib boraveramiz. Turbada narsalar hammasi bor. Manzilimizni yana bir bor eslatib o'tamiz sizlarga. Manzilimiz Xorazon viloyati Jondor tumanining Masla zavod ro'barasida Murodbek to'yxonasining yonida. Akalarimiz hozir savdolashyaptilar. Nasib bo'lsa, dog'olasa savdolari pishsa sizlarga ham ungacha biz bu yoqdagi narxlarni ko'rsatib yuraveramiz. Chaqirdik. Mana shu yoqdan sizlarga yoritib boraveramiz. Aka, ugolniklar necha pul bo'lyapti? Ugolniklar 40 taligi 41 ming so'm chiqdi. 41 ming so'm, ha? 60 talik bor. Eron. Ha, 60 talik Eron. 62 ming so'm chiqdi. 62 ming so'm. Mana bu 6 likmisiz, ha? Kuruglik bu. Kurugli, ha. 12 ming so'm chiqdi. 16'si bu, Bekobod 20 ming so'm chiqadi. 20 ming so'm. Mana bu profillarimizdan qoluvdik. Profil narxlarini ayt. 8 ga 4. 8 ga 4 necha pul? Stengasi 2 bo'ldi. 2 stenka 55 ming so'm chiqadi. 55 ming so'mdan keyingi turbalarimizchi? 6 ga 4 profil bor. Ha, 6 ga 4 pastida qolib ketibdi profilimiz. 2 stengasi 45 ming so'm chiqadi. 2 ga 2 45 ming so'm. Keyingisi 32 turba. 32 turbalarimiz. Stengasi 1.5 beram. Aha. 25 ming so'm chiqdi. 25 ming so'm. Mana bu katta turbalarimizchi? 89 turba. 89 taliklar. 63 ming so'm chiqadi. 63 ming so'm. 76 turba bundan. 76 turba. 50 ming so'm chiqadi. 50 ming so'm. 25 talik turbamiz. 1.2 stengasi. 17 ming so'm chiqadi. 17 ming. 4 ga 2 profil. 2 x tengas. 2 x tenka necha pul? 2 1. 2 1 ga tengas. 2 1 ekan. 26 ming chiqadi. 26 ming so'mdan chiqadi demak. 17. 4 ga 2.5. 4 ga 2. 1 7 tengasi 21 ming so'm chiqadi. 21 ming so'm chiqadi narxlariga. Mayda 2 ga 2. 2 ga 2 necha pul bu? Xo'sh, bu 10 ming so'm. 10 ming so'm. 1.2 stenka. Mana bu profilimizchi? 4 ga 4 profil. 4 ga 4, xo'sh. 25 ming stengasi necha pul? 1.5. 1.5 stenka 25 ming narxi, ha? 25 ming so'm metri. Mana bu mayda turbalarimiz. 15 talik turbamiz. 15 talik. Stengasi 1.7 beradi. 1.7 puli? 12 ming so'm chiqadi. 12 ming so'm. 11.5 ham qilib beramiz dedilar akalarimiz. 25 talik turba stenkasi buni 1.5 1 4 ga beradi. 19 ming so'm. 19 ming so'mdan. 18 qilib beradilar demak. 18 mana hammasi narxini tushib aytyaptilar. 2.1 stenkasi. 2.1 stenka puli 20 mi? Puli 20 ming so'mdan ekan. Keyingi 1.7 2 ga 2 profil. 2 ga 2 profil 14 ming. 14 ming so'm. 4 ga 2.5 profilda bo'lar. 4 ga 2.5 profillar necha pul bular? 20 ming so'm. 20 ming so'm. Tepasida 4 ga 4. 4 ga 4 necha pul? 20 ming. 20 ming so'm. Turbalardan 2.5 bo'lar profil 1.7 stenka. 1.7 stenka necha dedingiz? 2.5 ga 2.5. 2.5 ga 2.5, ha? 17 ming. 17 ming so'm. Keyingisichi? 2 ga 2. 2 ga 2 stengasi 1.5.
12 bin sim, 11 yarım binden beramız dediler, kilo veresler. 3K2. 3K2. 1-6 tenge pulle? 15 bin sim eken. 3K2 09. 3K2 09. Aha. 11 bin sim. Turbalar çi? 25 turba. Kalınlığı 1 yarım. 25 ha? 1 yarım kalınlığı. 1 yarım. Kalınlığı? 17 bin sim eken. Kam 16 yarım çıkadı mı? 16 yarım bin çıkar eken. 32 2 1 stenk ya. 31 bin. 31 bin sim. 4K2 1 stenk ya. 15 bin. 15 bin sim eken. Kengi profillerimiz kim anabları? 6 ga 4 1 stenka. 6 ga 4 1 stenka puli 22 ming so'mdan chiqar ekan. Yana az kelishtirib beriladi mana Rossiyski turbalarimiz ham bor. Necha pullar ekan bular? Turba Rossiyski 40 40 52 ming so'm. 52 ming so'm. Turba Rossiyski 32. Aha. 43 ming. 43 ming so'm. 15 Rossiyski turbalar. 15 Rossiyski turbalar. 19 ming. 19 ming. Bular 20 talik Rossiyski. Aha. O'sh, bular 24 yarim ming so'm. 2 ga 1 profilda bu yo'qda mana. 2 ga 1 profil 7000 so'm. 7000 so'mdan kelishtirib olib beriladi demak. Kami bor. Kami bor. 2000 so'm. Oltilik simlar metri 2000 so'mdan. YouTube ketyapti. Armaturalarni endi aytib bering, necha puldan? Ugolnik. Qalin stenka bu. Necha? 4 stenka qalinligi. 4 stenka? 24 ming. 24 ming so'm. Anasi yuqqasi. Yuqqasi necha pul? 14 ming so'm. 14 ming so'm ha, yuqqasi. Armaturalarni aytib bering. 10 minisavoy. 10 minisavoy? 10 minisavoy. 4 ming so'm. 4 ming, 3.5 dan chiqadimi? Ko'p oladiganlar, kilometr oladiganlarga 3900. 3900 dan chiqadi. Qaysi zavod? Zavodini ham aytib ketingda. Minisavoy 10. Minisavoy 10. Toshkent. Toshkent. Ana 12 Bekobod. 12 Bekobod. Armatura. 8800. 8800. Ana 12 Tetezi. 12 Tetezi. 8500 so'm. 8500 so'm. 14 Tetezi armatura. 14 Tetezi. Armatura 11000 so'm kami bor bularni. 11000 kami bor. 10700 dan chiqadimi? Chiqadi. 16 armatur. 16 armatur. 11000. 11000. Uzbek. Uzbek. 16 bekobot armatur. 16 bekobot. Armatura 15500 so'm. Kel kami bor. Kami bor kelishiladi yana ham demak. Kilometrlar bor bu yerda. Minisavoy deydi buni. Necha? Minisavoy. 12. 12 minisavoy. 5300. 5300. 5'ten çıkar mı? Öyle. 5'ten hem çıkar eken. 22'lik armatura. Tetezi zavod Toshkent. Aha. 28 yarım minsi. 28 yarım minsi. Kış. 14 Bekobod. 14 Bekobod. 12 minsi. 12 minsi. 18 Tetezi. 18 Tetezi. 18600. 18600. 14 8 yarım min. 14 8 yarım min. Bu beni savoyda. Beni savoylar ha. 14 ha. O 20 talikler 22 yarım min. Aha. Bu 22 yarım min. 16. Şimdi Rusya'dan telefon kulaştım. Neçilik armaturalı edin ki bu? 16'lik armatura. Tetezi zavod üstü. 15 min istiyorum. Kamı bor. Ugolnik 50 tane gene bu. 50 ile ugolnik bu. Koş. Bula 25 bin sen. 25 bin sen. Narkı metre. Bu şivelliler ön talek 70 bin sen. Katta vagonlu şivellilerden hem geldi mi sizlere? Ya o zaman önlük o kadar. Vagon ne çıpıl böyle yaptı o zaman? Bitti vagon. Bilmadım vagon. Ara bilmadım. Topsa telefon numarası versen bollaga top verebilir misin? Ara katılalım. Vagonni ham topib beraman dedilar akalarimiz. Mana bu yoqda listlarimiz bor. Mana bu listlar
list 18 qalinligi rossiyski. Aha. Rossiyski. Voy 8000 so'm. 8000 so'm. Pastki qatordagi 16 tenka bilan 700 ming so'm. 700 ming so'm. Voy undan pastki 3-chi qatordagi listlarimiz qalinligi 1-4 675 ming so'm. 675 ming so'm. Keyingisi bu ham 1-6 2-ga 1. 2-ga 1. List qalinligi 1-6 470. 470 ming so'm. Mana bu yoqda hozir mana akalarimiz olib kelyaptilar. Katta vagon kelganda endi joylashtiryaptilar. Shular ham shunaqa. Chetdagilar. Tonnaga bo'lsa ham farqi yo'q, gaplashaveramiz. Tonnaga bo'lsa ham, a? Tonnaga qanchadan bo'ladi misol uchun? Aytilgan narxlardan qancha tushib berasizlar? Endi tonnaga tonnada gaplashgandan keyin o'sha qaysi qachon kelsalar, temir narxi o'zgarib turadi-ku. Temir narxi o'zgarib turadi. Keyin gaplashaveramiz demak dedilar. Alo. Sizlar bilan videoni yakunlaymiz akalarim, marhamat. Video bu videodan keyin sizlarga gul darvozalarga gullar, havozalarga gullar, hammasi mana shulardan bor shu yerda, mana 2-chi etajda. Hammasi mujassam, kelaverasizlar. Apsanaga telefon raqamlarini yozib qoldiraman yoki kommentariyada bo'ladi raqamlari. Hozir sizlarga sement narxlarini ham yoritib o'tamiz. Mana shu yerda sement narxlari ham bor, ahag narxlari, turba narxlari hammasi bor. Marhamat, keyingi videolarda ko'rishguncha videolarimizni o'tkazmasdan ko'ringlar. Yaxshi va sifatli videolarni sizlarga taqlayapmiz.